Qo'shiqmani ki, qo'shiqni hech kim aytmasin. Barchangizga assalomu alaykum. Video rolik nomidan yavloshkasidan ko'rib turganingizdek, Yulduz Usmonova Sherali Jo'rayev haqida o'z fikrini bildirdi. Videoni oxirigacha ko'ring va o'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Bizi otamiz tirik paytlarida biz bilan do'st bo'lib, u kishi o'tgandan keyin yuzini o'girganlar juda ko'p bo'ldi. Biz ularni ko'rdik. Ularni ichida taniqliklari ham juda ko'pgina. Endi bu sodda xalqimizdan shunaqa foydalanishyaptiki, go'yoki biz hech kimga otamni qo'shiqlarini aytirmayotgandaka qilib ko'rsatishyapti. Bu bizning qo'limizda emas. Buni rahmatli otam tirik paytlari o'zlari shu shartnoma qilib avtorlik huquqidan o'tkazib bo'lganlar. U shartnomada shunaqa deyilyaptiki, ramziy ma'noda. Na, nomi chiqmagan shunaqa havaskorlar va anchadan beri Sherali Jo'rayevning qo'shig'i bilan tirikchilik qilayotganlar bemalol aytsin, tirikchiligini qilsin. Lekin nomi chiqib qolganlar, unvon olganlar, el tanib qolganlar, yangi bir qo'shiq qilishga qurbi yetganlar, puli bor san'atkorlar bu qo'shiqlarga osilmasin. Ular o'zlari qo'shiq qilsin. Men ham qiynalib, o'zimni pulimga o'zim qo'shiq qilganmanki, ular ham o'zlari qo'shiq qilsin, ijod qilsin, mehnat qilsin. Tayyoriga ayyor bo'lmasin degan otam rahmatli. Biz san'atkorlardan keyin bironta farzandam bunaqa qilishni xohlamayman. Qo'shiq meniki, qo'shiqni hech kim aytmasin. Nega qo'shiq seniki bo'ladi? Senmi yozding bu qo'shiqni? Senmi bu talantni berding? Allohning ne'mati-chi? Bu shirk emasmi? Alloh kuch quvvat beradi. Ko'zingni bersa ko'rasan. Quvvat bersa yurasan. Alloh aytirsa ijod qilib aytasan. Bo'lmasa aytmay mana shu kasal bo'lib oxir paytda ijod qilmay qoldilar. Alloh olib qo'ydi. Fe'lga yarasha deydi. Sangami? Sen nima qilding u qo'shiqlar uchun? Sen belida ham yo'q edi u qo'shiqlarda. Sen oning ham yo'q edi yonida u qo'shiqlarda. Qo'yib yubor qafasdan. Bu Allohni bergan ne'mati, Allohga bo'layotgan isyoni va shirkki deb bilaman. Qo'shiqni eshitsa, shu mani yoshligim borligida Alloh rahmat qilsin deydi, duo qiladi. Shu odam orqasidan boradigan duolari, qilingan mehnatining duolari mana shu. Senga meros kerakmi? O'tirib ishla meros uchun o'zing. Biroq ikkita narsa yarat u meros uchun.